Barchaga assalomu alaykum. Siz YouTube'dagi Agrotexnika bozori kanalini kuzatmoqdasiz. Bu press apparatimiz Class marka 65 markamiz. Germaniyadan kelgan va mana shu apparatimiz Toshkent viloyatiga sotildi. Hozirda esa ishlatib berish jarayonida biz. Video boshlanishidan oldin albatta bir dona like bosing va albatta obuna bo'ling. Kanalimiz uchun eng katta hissa qo'shgan bo'lasiz va video roliklarni boshlaymiz.